Yursan, светильник da dedingmi, oynada dedingmi, qara, vag'irdatib yurma. Ishoraga gap olaverasan. Светильник larni har xillari bunaqa. San yoqib ham ko'rsating, mana yozishdan qarang. Muzzi bo'lgan edi. Oyna deding yaxshi. Oynalarni har xillari, LED oyna deysanmi, boshqasi deysan, hammasi оптом bahoda zo'r универсальный sidan girib kelasan, Qadr do'konidan kelsang, sovg'alarni xolon turingdan imindan shudan topsang bo'ladi. Qarasan, salon chiqarlarni shunday sana qidirib yuribdi, набор larni umuman katta assortimenti bor ekan. Har xillari ichida hamma narsasi bor. Shu набор aka 45 ming so'm всего. Ichidan chiviz bormi, 45 yoz bormi ichida? Bunday deb bekdan turaveradi ekan bu. Bu yerda esa pizza uchun kerak bo'ladigan органайзер шкатулка larni katta assortimentidan topasizlar. Buni ochilishini qaranglar. Shunday narsalar yoqdi lekin man asablaring dam oladi ekan, qarab tursan. Yo'q, assortiment ham ko'p ekan bunday narsalarni. Такой брат lar ofisda emlatib turib, elinda ko'p ko'rmagan. Sharq, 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 sharq. И buni o'zi bir отдельный тема, massajor shunchalar qo'yib knopkasini bossab ketdi. Ha, o'chirib bilan ishlaydi ekan, aylanib bir chetdan g'ing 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 zaryadda ishlaydi. O'zi massajorlarning assortimenti ko'p bu adashmasam, oyoq uchun, oyoqqa qo'yib turib, и yelka uchun. Baholar ham arzon, 50 so'm, 55 so'm. Har bir sovg'ada Qadr boda bezaytilman yurtdoshlarning Qadr do'konidan dim katta assortimentdagi suvenirlarni, sovg'alarni, o'zingiz uchun sovg'alarni topishingiz mumkin. Bundan tashqari galillar uchun yana har xil светильник larni, oynalarni ko'rsatib o'tdik, bularning hammasini оптом baholarda aynan Qadr do'konidan sotib olishingiz mumkin. Manzil yana универсальный ichiga kirib kelsak, 3-do'kon Qadr do'koni bo'ladi. Cho'rinda qaranglar, endi breloklar ham dim katta assortimenti bor ekan, shuni ham ko'rsatib o'ting. Bundan tashqari bu yerda od yozilingan. Ismoil, Ikrom, Vohidjon, Asliddin chiqib odlari yozilingan shunday креативный breloklar ham katta assortimentdan aynan shu do'konda sotsa bo'ladi. Yana bir marta aytamiz, o'rtoqlar, Darita оптом bozori bilan vaqtingizni ham, pulingizni ham tejanglar. Оптом arzon narxlarni aynan shudan sotib olinglar. Ha, endi akkauntini qo'yib qo'yibmiz, o'tib obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin.